assalomu alaykum efirda dunyo yigirma to'rt ko'rsatuvi shu hafta mamlakatimiz rahbari davlat tashrifi bilan saudiya arabistonida bo'ldi mazkur tashrif tarixiy voqealarga boy bo'lib oliy darajadagi muzokaralar turli forum va uchrashuvlar shuningdek muqaddas maskanlar ziyorati bilan kechdi tashrif arafasida bo'lib o'tgan o'zbekiston saudiya ishbilarmonlar kengashi yig'ilishi natijalariga ko'ra umumiy qiymati o'n to'rt milliard dollardan ziyod loyihalarni amalga oshirish to'g'risida bitimlar imzolandi muloqotlarda o'tgan 30 yil ichida ilk bor davlat tashrifi amalga oshirilgani muhim hujjatlar imzolangani e'tirof etilgan holda mamlakatimizda saudiyalik hamkorlar uchun eng yaxshi sharoitlar yaratish ishlari davom ettirilishi ta'kidlandi ko'plab voqealiklarni o'z ichiga olgan ushbu tashrif odatdagidek jahon jamoatchiligi mahalliy va xorij ommaviy axborot vositalari matbuot nashrlari va saytlarda keng yoritildi saudiya arabistoni ommaviy axborot vositalari o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning 17 yettinchi avgust kuni boshlangan podshohlikka davlat tashrifi voqealarini tezkorlik bilan yoritdi jumladan arab news saytida saudiya arabistoni va o'zbekiston ikki tomonlama munosabatlarning yangi boshlanishini nishonlamoqda deb nomlangan maqola chop etilgan unda ikki davlat o'rtasida ilk diplomatik munosabatlar o'rnatilgan davrdan boshlab hamkorlikning bugungi holatiga e'tibor qaratiladi o'zaro aloqalarni kengaytirish infratuzilmani rivojlantirishga xizmat qiluvchi loyihalar bir bir sanab o'tilib ayni yo'nalishda olib borilayotgan ishlar xususida so'z yuritilgan evroionne saytida esa saudiya arabistoni o'zbekistonda dunyodagi yirik shamol elektr stansiyasini quradi sarlavhali maqola chop etildi unda o'zbekistonda tabiiy gaz ishlab chiqarish jarayoniga saudiya investitsiyasi kiritiladi deyiladi maqolada keltirilishicha o'zbekiston prezidentining saudiya arabistoniga safari davomida o'zbekistonga o'n to'rt milliard dollarlik sarmoya kiritish borasida kelishuvga erishilgan va unga ko'ra o'n ikki milliard dollar miqdordagi mablag' energiya tanqisligini bartaraf etishga qaratiladi

o'zbekiston <imitation> energetika hamda mehnat sohasida hamkorlik qilish to'g'risida kelishib oldi nomli maqolada uchta kelishuv va o'n bitta anglashuv memorandumi imzolangani qayd etiladi shuningdek o'zbekiston yillik iste'molidan qirq ikki butun o'ndan yetti barobar ko'p tabiiy gaz zaxiralariga ega bo'lib jahondagi umumiy tabiiy gaz zaxiralarining bir foizi bilan dunyoda o'n to'qqizinchi o'rinda turishi so'nggi yillarda o'zbekiston jahonda yangi mehnat eksport bozoriga aylangani hamda ikki davlat o'rtasida bojxona sohasida ham hamkorlik va o'zaro yordam to'g'risidagi bitim imzolangani haqida ham saudiya gazet saytida xabar berilgan Asia Plus saytida 15 avgust kuni xitoydan o'zbekistonga yangi yuk temir yo'li marshruti yo'lga qo'yildi sarlavhali maqola chop etildi unda xitoy qozog'iston va o'zbekiston xitoyning sharqiy provinsiyalarini markaziy osiyo bilan bog'laydigan yangi yuk temir yo'l marshrutini ishga tushirgani haqida Xinhua agentligiga tayanib ma'lumot berilgan yuk poyezdi 13 avgust kuni xitoy sharqidagi tyansu provinsiyasining usi shahridan markaziy osiyoga yo'l olgan unda umumiy bozor qiymati qariyb 30 million yuan taxminan salkam 4.4 million dollarlik miqdorida 1000 tonnadan ortiq yuk jumladan maishiy texnika va avtomobillar ehtiyot qismlari borligi aytiladi poyezd taxminan 20 kundan keyin o'zbekiston va qozog'istonga yetib keladi Shanghay xitoy yevropa markaziy osiyo yo'nalishida yuk tashuvlarini yo'lga qo'ygani haqida xitoyning cgt telekompaniyasi ham xabar berdi pandemiya boshlangandan so'ng mahalliy tashqi savdo korxonalari tovarlarni eksport qilishda qiyinchiliklarga duch kela boshladi va yangi yuk tashish yo'nalishining paydo bo'lishi esa ushbu korxonalar uchun yangi imkoniyatlarni ochmoqda deb ta'kidlanadi xabarda yana bir ma'lumot xitoy tomonidan ilgari surilgan bir makon bir yo'l tashabbusi doirasida 14 avgust kuni shensi provinsiyasining Xian shahrida ipak yo'li 6 xalqaro ko'rgazmasi ochildi new china telekanalining xabar berishicha bir makon bir yo'l tashabbusi doirasida 5 yildan buyon Xian shahrida o'tkazib kelinayotgan ipak yo'li xalqaro ko'rgazmasida bu yil dunyoning 50 dan ziyod davlati o'z milliy stendi bilan ishtirok etdi o'zbekiston ham ushbu ko'rgazmada asosiy hamkor va faxriy mehmon davlat maqomida milliy pavilioni bilan qatnashmoqda yurt yurtimizga <imitimusga> 630 kvadrat metrga teng eng yirik maydon ajratilgan unda to'qimachilik ipak charm sanoat, qandolatchilik hunarmandchilik va kabel mahsulotlari shuningdek madalliy suvlar tabiiy asal dorivor o'simliklar quritilgan meva va boshqa mahsulotlar taqdim etilmoqda tadbir doirasida mamlakatimizning turizm va eksport salohiyati haqida hikoya qiluvchi hujjatli film ham namoyish etildi albatta jahon bozorlariga <laughs> chiqish yangi hamkorlarni topish va eksport hajmini oshirishda mana shunday ko'rgazmalar taqdimotlar bilan birga tashqi savdo maydonchalarining o'rni muhim o'zbekistonga savdolarni ko'paytirish tadbirkorlik sohasida xususiy sektor ishtirokini kengaytirish imkonini beruvchi yana bir loyihaga qo'l urildi shu hafta qirg'iziston poytaxtida o'zbekiston respublika tovar xomashyo birjasining tashqi savdo maydonchasi ochildi bu haqda dunyo axborot agentligi saytida ma'lum qilingan bo'lib birjaning yangi xorijiy savdo maydonchasi qirg'izistonlik sheriklar bilan o'zaro hamkorlikda tashkil etildi yangi savdo maydonchasi faoliyatini yo'lga qo'yishdan ko'zlangan maqsad respublika tovar xomashyo birjasida savdolarni ko'paytirish sohada xususiy sektor ishtirokini kengaytirish bilan izohlanadi deyiladi xabarda ayni paytda bishkekdagi birja savdo maydonchasida dastlabki savdo operatsiyalari boshlab yuborilgan eksport salohiyati va imkoniyatini kengaytirishda logistikaning ahamiyati beqiyos geografik jihatdan yurtimizda to'g'ridan to'g'ri dengizga chiqish imkoniyati mavjud emas bu masala esa birgina o'zbekistonni tashvishga solayotgani yo'q 15-16 o'n oltinchi avgust kunlari turkmanistonning avaza milliy sayyohlik zonasida ana shunday dengizga chiqish imkoniga ega bo'lmagan davlatlar transport vazirlarining xalqaro konferensiyasi bo'lib o'tdi unda ashxobod bitimi doirasida o'zbekiston turkmaniston eron xalqaro transport va tranzit yo'lagi orqali yuklarni turkiyaga vankola orqali intermodal qatnovlarni tashkil etish avtomobil tashuvlarida undiriladigan yig'imlarni qisqartirish o'zbekistonlik haydovchilarga turkmaniston vizasini olish tartibini soddalashtirish bo'yicha kelishuvlarga erishildi turkmaniston telekanalining vatan axborot informatsion dasturida avaza milliy sayyohlik zonasida dengizga chiqish imkoniga ega bo'lmagan davlatlar transport vazirlarining ashxobod jarayoni o'zaro bog'liqlikni kuchaytirish uchun mavzusidagi xalqaro konferensiya bo'lib o'tganligi haqida xabar berildi konferensiya doirasida o'zbekiston respublikasi transport vaziri turkmaniston transport va kommunikatsiyalar agentligi bosh direktori hamda eron yo'l va shaharsozlik vaziri bilan transport va logistika sohasidagi o'zaro hamkorlik aloqalarini rivojlantirish yuk tashuvlarida o'zaro imtiyozlar taqdim etish va milliy tashuvchilarga qulayliklar yaratish masalasi ikki tomonlama muzokaralar o'tkazildi unda avtomobilda xalqaro yuk tashuvlari uchun o'rnatilgan yig'im va to'lovlar miqdorini qisqartirish chobahor portidan o'zbekistonga pilot yuk avtomobil tashuvlarini tashkil etish o'zbekiston orqali xitoy yevropa transport yo'nalishida tashuvlarning rivojlantirish maqsadida eron tomoni bilan turkiyaning van ko'li orqali tashuvlar sxemasini hamkorlikda ishlab chiqishga kelishildi uchrashuvlar yakuniga ko'ra ikki ming o'n birinchi yilda imzolangan ashobod bitimiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha besh tomonlama ahdlashuv memorandumi imzolandi hamkorlikda mintaqaviy xavfsizlikni mustahkamlash masalalari o'zbekiston tashqi siyosatida alohida o'rin tutadi bu ayniqsa afg'oniston muammosiga munosabatda yaqqol ko'zga tashlanadi bugun afg'onistonning yaqin qo'shnilari sifatida mintaqa davlatlari jumladan o'zbekiston ham ushbu mamlakatda temir yo'l va ko'priklar qurish muhim infratuzilma obyektlarini tiklash elektr energiyasi va boshqa mahsulotlarni yetkazib berish bo'yicha qator loyihalarni amalga oshirmoqda shu orqali afg'oniston zaminida tinchlik va osoyishtalik o'rnatishga salmoqli hissa qo'shilyapti 16 avgust kuni osiyo afrika va lotin amerikasi davlatlari rasmiylari ishtirokida rossiya poytaxtida o'tkazilgan xalqaro xavfsizlik bo'yicha 10 moskva konferensiyasida ham ayni masalalar e'tirof etilib afg'onistondagi vaziyatni nazorat qilish mintaqada barqarorlikni saqlashda muhim o'rin tutishi ta'kidlandi tolo news telekanalining xabar berishicha xalqaro xavfsizlik bo'yicha o'ninchi moskva konferensiyasida shanxay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi chan min so'zga chiqib afg'onistonda tinchlik va barqarorlikni saqlash uchun xalqaro hamjamiyat bilan hamkorlikda ish olib borilishini qo'llab quvvatlashini bildirgan afg'oniston shanxay hamkorlik tashkiloti hududida joylashgan davlatdir va biz bu davlatdagi xavfsizlik holati shanxay hamkorlik tashkiloti mintaqasida xavfsizlikni ta'minlashning eng muhim omillaridan biri deb hisoblaymiz a'zo davlatlar afg'onistonning mustaqil betaraf demokratik va be tinchliksevar davlat bo'lishiga intilishini qo'llab quvvatlaydi qo dedi dh. u deb xabar bermoqda afg'onistonning tolo news telekanali bugun global iqlim o'zgarishi asrimizning asosiy muammolaridan biriga aylanib ulgurdi ob havoning muttasil o'zgarishi haroratning misli ko'rilmagan darajada ko'tarilishiyu buning oqibatida ko'plab daryo va ko'llarda suv sathining pasayishi antarktidada esa aksincha anomal issiq tufayli muz qatlamlarining erishi dengizlar sathining ko'tarilishiga sabab bo'lyapti tabiat muvozanatining buzilishi beoxilma xillikning izdan chiqishi bilan birga turli mamlakatlar iqtisodiyotiga ham salbiy ta'sir ko'rsatmoqda bu yil yozning odatdagidan ancha issiq kelishi dunyoda qanday hodisalarni keltirib chiqarmoqda navbatdagi video sharhimizda ana shu haqda so'z boradi sayyoramiz aholisining o'sishi tabiiy resurslarga bo'lgan talab ordushi, ilimfan, borushi, afsuski, yon, yani, gizler, neft, giz, va ehtiyojning ortishi ilm fan texnikaning rivojlanishi va bu jarayonlarning tabiatga ta'siri ortib borishi yer shari iqlimining o'zgarishiga olib kelyapti afsuski bu jarayon shiddat bilan davom etmoqda iqlim o'zgarishi tufayli dunyo iqtisodiyoti keyingi o'ttiz yilda sakkiz trillion dollar yo'qotishi mumkinligi aytilmoqda boshqa oqibatlar ya'ni avtomobillardan chiqayotgan zararli gazlar neft gaz ko'mir va o'tinni yoqish oqibatida ajraladigan karbonat angidrid atmosferadagi aerozollar hali hisob kitob qilinmagan shuningdek azon qatlamining yupqalashishi o'rmonlarning kesilishi ham iqlim o'zgarishiga ta'sir ko'rsatmoqda birlashgan millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra so'nggi 20 yilda dunyo bo'yicha tabiiy halokatlar sabab 1.2 million odam halok bo'lib iqtisodiyotga 3 milliard dollar zarar yetgan jahon meteorologiya tashkiloti ma'lumotiga ko'ra so'nggi yillarda tabiiy ofatlar intensivligi dunyo miqyosida 5 barobarga ortgan 1971 yildan beri to hozirgacha 11 mingdan ortiq iqlim o'zgarishlari bilan bog'liq yirik tabiat hodisalari sodir bo'lgan keyingi 30 yilga doir bashoratlarga qaraganda dunyo iqtisodiyoti iqlim o'zgarishi natijasida 8 trillion dollar mablag' yo'qotishi va yalpi ichki mahsulot 3% ga pasayishi mumkin havo haroratining global ko'tarilishi muammosini bartaraf qilish murakkab vazifa bo'lib bu muammo tabiat inson jamiyat munosabatlariga bevosita bog'liqdir mazkur muammoni hal etishda turli davlatlar va xalqaro tashkilotlarning hamkorligiga erishish issiqxona gazlarining atmosferaga chiqishini kamaytirish imkoniyatini beradigan yangi texnologiyani ishlab ishlab chiqish muqobil energiya manbalariga o'tish va ularning samaradorligini oshirish shu bilan birga uy joy va binolarni isitishda tejamkor ekologik talablarga javob beradigan usullarni joriy etish muhim hisoblanadi deyishmoqda olimlar jahon sahnada ro'y bergan e'tiborga molik voqealar tafsiloti bilan navbatdagi video sharhlarimizda tanishishingiz mumkin Kosovo... frans yigirma to'rt telekanalining xabar berishicha brusselda yevropa ittifoqi vositachiligida o'tkazilgan serbiya va kosovo o'rtasidagi muzokaralar natijasiz yakunlandi yevropa ittifoqi tashqi siyosati rahbari jozef Borrellning aytishicha ikki bolqon davlati rahbarlari ishtirokidagi muloqotlar yaqin kunlarda qayta boshlanadi muzokaralarda kosovoning serbiya tomonidan fuqarolarga berilgan guvohnomalar va davlat raqamlariga nisbatan taqiq joriy etish borasidagi rejasi bo'yicha kelisha olinmagan ma'lumot o'rnida aytish lozim kosovo ikki ming sakkizinchi yilda serbiya tarkibidan chiqib o'z mustaqilligini e'lon qilgan kosovani bir yuz o'n oltita -da davlat jumladan amerika qo'shma shtatlari va yevropa ittifoqining aksariyat mamlakatlari tan olgan hindistonning vion ko'p funksiyali axborot kanali xabariga ko'ra turkiyada prezident saylovi o'tkaziladigan sana ma'lum bo'lgan va unda Recep Tayyip erdo'g'an o'z nomzodini qo'yadi turkiya adliya vazirligi prezident saylovi 2023 yil 18 iyunga belgilanganini ma'lum qilgan avvalroq turkiya muxolifati erdog'on saylovda qatnasha olmasligini chunki bu uning ushbu lavozimdagi uchinchi muddati bo'lishini aytgandi mamlakat adliya vazirligi esa 2023 yilgi saylov erdo'g'on uchun turkiya ikki yilda boshqaruvning parlament shaklidan prezidentlik shakliga o'tganidan keyingi ikkinchi saylov ekanini ma'lum qilgan deyiladi xabarda dunyo yigirma to'rt dasturi ijodkorlari dunyoni kuzatishda davom etadi shiddat bilan rivojlanayotgan davr voqeliklarni esa kelasi hafta xuddi shu kuni efirga taqdim etamiz e'tibor uchun tashakkur bizni kuzatib boring